Hammaga salom. Bugun sizlar bilan birgalikda chitir-chitirdan somsalar yeymiz. Somsalarni sizlarga yeb ko'rsatib bermoqchiman. Chitirlashini eshitinglar. Hozir qo'lim og'zimga kelvasin. Ay, issiq ekan. Judayam mazali. Ah! Non shovib ketdi. Pomadalarim ham o'chib ketyapti. Hozir endi ayron ichamiz. To'kmasin ichga harakat qilamiz. Lekin to'g'risi icholmadim. Давайте sizlar bilan endi o'zimizdan shirinlikdan yeymiz. Mana Bakery'dan. Man eng yaxshi ko'rgan podushka shirinligim. Ichida olchalari bor, свежий yesanglar вообще maza qilasizlar. Oh!